Tafakkur tomchilari yana siz bilan birga. Biron qal'aga kirmoqchi bo'lsangiz, uni albatta darvozasi kaliti bilan qiziqasiz. Yerni kovlab bo'lmaydi, tepasidan uchib tushishni ham imkoniyati yo'q, chunki qush emasmiz. Xuddi shunday ekan, inson aqli idroki bilan kitobga yondashgan paytda ham xuddi bir qal'aga kirganday, xuddi bir inson qalbini kashf etganday taassurot uyg'otadi. Odabek Hasanovning Liderler kitobi haqida bir necha mulohazalarini bildirishni boshlagan edik. Bu kitob meni o'ziga xuddi ohanrabo, ya'ni magnitdek tortib oldi. Chunki bugungi kunning so'zi bor, bugungi kunning ruhi shukuhi bor. Bugun davr talab etayotgan barcha jihatlar bu yerda mujassam ekanligi meni diqqatim tortdi. Shunday ekan, qal'aga kirishdan oldin uni atrofini aylanamiz. Ort tomonda turgan mana bu bitiklar haqida ham soatlab gapirish mumkin. Ana shularga turli davrlarda yashab o'tgan, kasbiy nuqtai nazardan, makon nuqtai nazardan, zamon nuqtai nazardan turli davrlarda yashab o'tgan mutafakkirlarni bu yerda hikmatlari o'z ifodasini topgan. Shularga bir e'tiboringizni qaratish ilinjida edim. Mana ishbilarmon mardlik va shijoat sohibi azmi qat'iy tadbirkor va hushyor bir kishi ming-minglab tadbirsiz loqayt kishilardan yaxshidir. E'tibor qilgan bo'lsangiz, loqayt tadbirsiz kishi u har bir jarayonni orqaga tortadi. Chunki uning uchun faqat kun o'tsa bo'ldi. O'tsa kun, demak bemazmun. U ana shunday fikr bilan yashaydi. Tadbirli inson o'ziga xos bir shijoat bilan qaraydi. Shuning uchun minglab loqayt tadbirsiz odamdan bitta tadbirli kishi afzal degan gapni mana Sohibqiron Amir Temur ishlatgan. Shu o'rinda tadbir haqida gapirgan paytda beixtiyor Fransuz imperatori Napoleon Bonapartning bir fikri yodiga keladi. U qo'shinga jangga safarbar bo'lishdan oldin aytadigan fikriga qarang. So'zni qudrati da'vat chordov bilan bog'liq ekanligiga ishora bor. Jangda hamma o'lishni eplaydi. Mard, jasur, tadbirli jangchilargina tirik qoladi. Menga sizlarning o'liklaringiz kerak emas. Menga sizlarning tiriklaringiz kerak. Shunday ekan, hammangizga o'lmaslikni buyuraman. Olg'a. Mana jangga da'vat qanday bo'lgan? Tadbirli mard inson albatta g'alaba qozonadi, hayotda zafar quchadi. Ana shunga ishora bor. Va so'zni qudratidan foydalangan holda maqsadlarning ro'yobini ko'rishimiz mumkin. Beta'sir so'zning nima qizig'i bor? Hissiz so'z aytgandan ko'ra tuzsiz taom yedirgan afzal. Men shunday o'ylayman. Ana shuning uchun ta'sirchanlik degan tushuncha bu insonni ongu shuuriga ta'sir etib, unga qandaydir bir rag'bat va harakatni keltiradi. Ana shu jihat nihoyatda muhim bo'ladi. Yana bir davom etadigan bir fikrimiz bor. Hech qachon aslo taslim bo'lmang. Hech qachon bu bo'lishsizlik olmoshim. 3 marotaba keltiryapti buni. Buni Winston Churchill aytayapti. Uni yana bir fikri borki, inson manfaat va ehtiyojdan kelib chiqib harakatlanadi. Chunki Buyuk Britaniyaning doimiy do'stlari yo'q. Buyuk Britaniyaning doimiy manfaatlari bor degan gap ham xuddi shunga monand.
Şunun üçün hem üç marotaba hiç kaçanını keltirişi bu söz tekrar emas. Uqturish, bildirish ma'nosida keladi. Shunga monand bir fikir bor men bilasiz. Hech kim, hech qachon, hech narsa unutilmaydi. Tuzum tizim, yashash va qarashlar almashgan taqdirda ham bu so'z mohiyatini yo'qotmaydi. Chunki hech kim, hech qachon hech narsa unutilmaydi. El-yurt manfaati yo'lida vatanga fidoilik borasida qilingan har bir ish mangulikka muhrlanadi. Bu o'z-o'zidan insonni sa'yi harakati ijodiy va ijobiy imkoniyatlarini o'stirishga qandaydir ma'noda turtki ta'sir borligini o'zingiz ham sezib turibsiz. Hech kim til nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, bu almoshni bo'lishsizlik shakli, bo'lishsiz almosh. Lekin hozir men bir so'zni ta'siri borasida gapirayotganim uchun shu so'zni olib turib boshqa bir joyga qo'yamanda va unda sizda boshqacha bir kayfiyat uyg'onadi. Hech kim hech narsa, deylik, hech kim. Umr bo'yi orttirgan boyligi uning bitta kitobi bo'ladi. Yonida kashkul ichiga bir dona non voqi yoki yeydigan noni bor, kundalik yeyishi yoki bir kitobi bor, boshqa narsa yo'q. Tun yarmida timirskilanib ketsa, orqa tomondan otning tuyoq tovushi eshitiladi. Kim ekan bu deb shunday o'girilib qarasa, suvori mirshab turibdi. Mirshab uning tepasiga kelib, "Oy, sen kimsan?" dedi. U "Menga aytyapsanmi? Sendan boshqa bu yerda hech jonzot yo'q-ku, senga aytyapman-da." "Ey, men hech kim," dedi. Mirshab o'ylanib qoladi-da, "Hech kim degan ham bir unvon, martaba bormi?" "Ha, bor, o'zing kimsan? Ko'rmayapsanmi? Suvoriyman, mirshabman, leytenantman." "Oho, ertaga kim bo'lasan?" "Kapitan, undan keyin mayor, undan keyin polkovnik, undan keyin general, undan keyin marshal. Ilohimin, generalu marshalam bo'lgaysan, undan keyin kim bo'lasan?" deb so'rasa, harbiy sohada boshqa unvoni yo'q va inson umri ham bir nuqtaga yetib borgan bo'ladi. O'ylab turadi-da mirshab, "Undan keyin hech kim," dedi. Shunda "Darvesh, ko'rdingmi? Hozirdanoq meni martabam sendan baland degan," deydi. "Ko'rdingizmi? Hech kim degan so'zni men olib turib, boshqa bir o'ringa qo'yuvdim, sizda boshqacha bir kayfiyat uyg'ondi. Ko'rdingizmi? Demak, so'zning ana shu ta'sir kuchi. Undan foydalanish, uni o'rinda qo'llash bu nihoyatda muhim. Ayniqsa targ'ibot jarayonida, tashviqot ishlarida har bir so'zni o'z o'rnini bilib, ta'sirchan aytsangiz, xalq sizni butunlay boshqacha qabul qiladi. Ana shuning uchun biz ko'proq bilishimiz va amal qilishimiz zarur bo'lgan jihat so'z ustida ishlash, o'z ustida ishlashdan boshlanishini. O'z ustida ishlash ham so'z ustida ishlashdan boshlanishini yoddan chiqazmasligimiz kerak. Davom etamiz. Innovatsiya. Liderni uning ortidan ergashuvchilardan ajratib turadi. Demak, innovatsiya xuddi shu jihati bilan liderni izdan ergashib boruvchilardan ajratib turadi. Unda topqirlik bor. Unda harakat bor. Unda to'g'ri harakat, to'g'ri so'z, to'g'ri qadam. Bu vaziyatni, sharoitni, imkoniyatni bilib turib ish qila olishdan paydo bo'ladi va shuning uchun ham ixtiro, inkishof etish, kashfiyot, bularni hammasi demak innovatsiya demakdir, yangilik demakdir. Bir shoir she'r yozgan edi bir paytlari. Yangilik ayladi dilni ming pora. Bir so'z aytmoqlikqa topmadim chora. Bu dunyo azaldan ko'hna ko'hnadir, sen yangilik izlab bo'lma ovora degan edi. G'ulom bobojon oila davrasida ishlaydi bu. Mening shogirdlarimdan biri jurnalistika fakultetida bir paytlari dars bergan edim. Ana shu
etrafı da bu. Yani her kanda yengelik bir paytlarda unutulgan eskilikdir degan akideyem yürüyen. Siz bunu bilirsiniz. Gap demek yengelik hakkında gidiyor. Bunu yaratış bilen bağlı bulgen cihat hakkında gidiyor. Demek dünyada garipte en katta kalam hakkı olgan adı bu Appian degan şair bo'lgan. Appian degan şairini bir eseri üçün 200 bin tilla tenge verilgen. Bu tilla tengeni bergen Rim İmperatörü Mark Aurelius. Nima uchun bergen bunu? Çünkü bu o'sha paytda hiç kim kılmagan işini kılgan. Yani Rim ve Rimliklar ve Yunanliklarga balık avlash yolları ve balıktan qanday mahsulotlarını, balık mahsulotlardan qanday taom tayyorlashni she'riy tilda, nazmi yo'sinda ifoda etgani uchun berilgan. Asarni g'oyaviy mazmun uchun emas, xuddi shu uchun berilgan. Ya'ni she'riy tarzda. So'zda sehr, she'rda hikmat bor. Demak, bilasiz, riyoziyotga, tibbiyotga doir juda ko'p asarlar ham she'riy tilda yozilgan bir paytlari. Shuning uchun she'riy ta'siri, she'rning ta'siri bo'lgani uchun shunda yozgan va buning uchun Mark Aurelius Appian deb atalgan shoirga 200 ming tilla tanga bergan. Bu yerda demak innovator ham yangilik yaratgan. Demak o'z-o'zidan innovatsiya bor berdi. Yangilik hech kim qilmagan ishni qildi. Demak innovator bu Mark Aurelius şunu cari etti. Yaydı. Lekin bunu tayyorlagan mana Appian. Şunun için innovatsiya degan sözde bu intilish bor, talpinish bor, izlanish bor, o'ylash bor, mulohaza va mushohada yuritish bor. Bo'lmasa innovatsiya bo'lmaydi. Ana shuning uchun har bir narsaga o'ziga xos ko'z bilan qarash kerak. Fanlar aro integratsiya bor. Fan, ta'lim, amaliyot, ishlab chiqarish uyg'un bo'lgan taqdirdagina bo'ladi. Bizim ta'lim tizimida bir paytlari o'qiymiz, o'qitamiz imtihonga tayyorlash uchun. Hayotga tayyorlash kerak degan fikrni prezidentimiz alohida o'qitirgani bejiz emas. Chunki hayotga tayyorlash kerak. Olingan ta'lim hayotda o'z natijasini bermayapti. Shuning uchun bizni shu ilmiy hayot jarayon bilan hayotiy jarayon o'zaro uyg'un bo'lsa bu boshqacha bo'ladi. Shuning uchun ham liderni izidan yana liderlar kelib chiqa boshlaydi. Ya'ni ustoz shogirdlik an'anasi taraqqiyotning tantanasi boshqacha bo'lishi mumkin emas. Davom etaylik. Kitob muqovasida Otabek Hasanov yana qaysi allomalarning mutafakkirlarning fikrini keltirgan ekan. Mana hozir aytgan gapimiz haqiqiy lider yangi liderni kashf qiladi. Ya'ni o'zidan keyin shogird chiqaza olsa, u ustoz o'z rutbasiga o'rniga ega. Agar chiqaza olmasa, uning hech qanday qiziqi yo'q. Ustoz shogirdlik bilan qaysi sohaga qaramang, ustoz shogirdlik an'anasi bor. Bu ta'limmi, tarbiyami yo boshqa kasb hunarlarmi, qanday jabha bo'lmasin, shu narsa bor. Bu oltin zanjir bu. Mana shu mustahkam bo'lish kerak. Şu mustahkam bo'lsa taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyotning tantanasini ustoz shogirdida an'anasida ko'ramiz. Mana bu fikrni mana haqiqiy lider yangi liderlarni kashf qiladi. Jon Maxwell tomonidan aytilgan fikr. Keyin liderlar tug'ilmaydi va boshqalar tomonidan yaratilmaydi, balki ular o'zlarini o'zlari kashf qiladi. Bu ham juda kuchli fikr. Çünkü şaroitlar yaratib qo'yamiz ba'zan. Hamma narsani mana oilada farzandlaringizga deylik, lekin ular sizning izingizdan bormaydi yoki boshqa kasbdaligi qiziqishi boshqacha bo'ladi. Demak, liderlar hayot chig'irig'idan o'tadi. Aql chig'irig'i bilan ish tutadi. Qalb prizmasidan o'tadi va ana shundan keyin biron ishga qo'l uradi. Bu o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. Harakatlar bilan bog'liq ekan. İntiliş bilen bağlılık eken. Demek biz yaşlarga, farzandlarımızga motivasiya beri alışımız gerek. İntildiriş gerek. Bolmaydı menden çıkmaydı, senden hiç bala çıkmaydı deyse hakikaten şunu deyip olaydı. Şunun için hem
Agar sen oyga chiqmoqchi bo'lsang, tog'ning cho'qqisiga chiqasan. Agar tog'ning cho'qqisiga chiqishni niyat qilsang, uning etagiga borasan. Agar etagiga bormoqni niyat qilsang, joyingda turaverasan degan gap ham buda behuda emas. İnsanını indirdirip çok güzel. Muayyen gaye bu maksat. Muayyen maksat bu gaye. Demek kaya gerek. Kaya geçiş için biz vaya geçken buluşumuz gerek. Bunun için insan köprak izlenişi, uylanış gerek. Ana şunda yine bu cereyan mahiyet kespederdi. Bana yakşembe günü, dem alış günü. Üydeyem oturuş mümkün idi. Lakin işhanada başkaça faiz var. Çünkü bu yerde İnsonda bir ishchanlik muhiti bor. Ishchanlik bir qobiliyati paydo bo'ladi. Uyda esa choy ichasiz. Odam lohos bo'lib bir dam olgisi keladi. O'zini qiynamaydi. O'zini qiynash degan ibora hayotiy faoliyatimizga singishsa, bizni taraqqiyotimiz, bizni hayotimiz nur bo'ladi, go'zal bo'ladi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting, qadrdonlarim.